Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hayrul kelami kelamullah ve hayru hadiyi hadiyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sözlerinin en yaxşısı Allah'ın sözü, yollarının en yaxşısı Muhammed aleyhisselamın sözü. Yolları. Bir odam bemor bo'lib, kasal bo'lib, biror bir tabibning oldiga boradigan bo'lsa, tabib uni kasalini ko'radi, diagnoz qiladi, tashxis qiladi va falon kasal ekan deydi, falon dorini yozib beradi. O'sha dorini yozib berib turib aytadiki, shu dori sizga kor qilish uchun mana buncha muddat ichasiz, to'xtovsiz va mana narsalardan parhez qilasiz. Ya'ni suv ichmay turasiz deydimi, cho'milmay turasiz deydimi? Xullas, ana shu dori sizga foyda qilishligi uchun kerak bo'ladigan shartlarni aytadi. Shu shartlarni bajarsangiz, inekin shu dori sizga kor qiladi. Doktorning talab qilgan shu talabini zo'r qilib uddalasangiz, shunda ham shifo bo'lmasa, ine borib turib yo tabib yo xoslasangiz yarashadi. Yo agar ana shu tabib sizdan dorini berib turib talab qilgan shartlarini bajarmasdan turib, cho'milib qo'yib, suv ichib qo'yib, shifo topmadim deb boradigan bo'lsangiz, ayb o'zingizda bo'ladi. Bu muqaddima edi. Mana Alloh subhanahu va taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin. Mana muborak Ramazon oyiga Alloh taolo o'ldirmasdan yetkazdi. Sahoba-i ikromlar Ramazon oyini tutib bo'lib ro'zasini Alloh taologa 5 oy, 6 oy yig'lar ekan. Parvardigor tutgan ro'zalarimizni qabul qilgin. Qolgan 6 oyini yana yig'lashar ekan. Parvardigor Ramazonga yetmasdan jonimizni olmagan. Alloh taologa hamd va sano bo'lsin, Ramazonga yetkazdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarning birida minbarga chiqib ketayotib, 3 marta amin, amin, amin dedilar. Sahobalardan bu quruq amin deyishini sababini so'raganda aytib berdiki, minbarga chiqib ketayotganimda do'stim Jabroil kelib aytdiki, ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, ota-onasidan ikkalasi tirik yoki bittasi tirik bo'lsa bir kishini, shu ikkala ota-onasi yoki bitta ota-onasini tirikligida duosini olib, roziligini olib, o'zini jannatiy qilib olmagan kishi xor bo'lsin. Amin deng dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, amin dedilar. Duo ketdi birodarlar. Ota-onasidan bittasi yoki ikkalasi tirik bo'lib turib, roziligini olmasdan o'tib ketgan farzand xor bo'ladi. Duo ketgan. Bu birinchi amin deyishini sababi edi. Ikkinchi amin deyishini sababini aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi, "Qachon sizning ismingiz zikr qilingan paytda sizga salovat aytmagan kishini burni yerga chiqarsin, xor bo'lsin, amin deng" dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, amin dedilar. Demak, birodarlar, Rasululloh deyildimi, Muhammad alayhisalom deyildimi, payg'ambarimiz deyildimi, eng kamida alayhisalom deb qo'yish keraklik. Lekin sallallohu alayhi vasallam deyishlik afzal. Duo ketdi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ismi zikr qilinganda salovat aytmagan odam nima bo'ladi? Burni yerga chiqadi. Va uchinchi amin deyishning sababi shu bo'ldiki, Jabroil alayhisalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytdiki, qaysi bir kishi Ramazon oyiga guvoh bo'lsa-yu, gunohlardan tozalanib, o'zini jannatiylar qatoriga qo'shib olmagan bo'lsa, xor bo'lsin, amin dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amin dedi. Birodarlar, mana shom payti kelishligi bilan islomda yangi kun boshlanadi. Hozir Ramazon oyida o'tiribmiz. Tong otganda Ramazon bo'lmaydi. Islomda shom payti keyingi kunda kirganligini bildiradi. Shunday bo'ladigan bo'lsa, siz bilan biz Ramazon oyida o'tiribmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan duo ketgan, shu oyda taqvo qilib, shu oyda ibodat qilib, agar biz o'zimizni gunohlardan tozalab jannatiylar qatoriga qo'shib olmaydigan bo'lsak, xor bo'lamiz. Burnimiz yerga chiqadi. Alloh o'zi saqlasin bundan. Mana so'zni boshida tabibning misolidan boshladim. Mana imom domlamiz tarovih namozini birinchi rakatiga Baqara surasidagi birinchi oyatlarni o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim zalikal kitab la royba fi hudan lil muttaqin. Alif lam mim bu shunday kitobki, bu kitobda hech qanday shubha bo'lmagan kitob.
Hudan lil muttaqin. Taqvodorlar uchun hidoyat bo'lgan kitob. Mana payg'ambarlarning qissalarini ko'rib chiqdik bir qator sizlar bilan. Allohga hamdlar bo'lsin. Va xulosamiz shu bo'ldiki, agar Alloh hidoyat qilsa, xohlagan bandasini hidoyat qilar ekan. Agar hidoyat qilishni xohlamasa, 25 ta mo'jizani ko'rsa ham, bahri lan nu'mina laka hatta naralloha jahratan. Allohni o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rmagunimizcha senga iymon keltirmaymiz ey Muso deb turishaverar ekan. Qur'onda ba'zi oyatlarni o'qib turib dahshatga tushasiz. Bala qodirina ala an nusawwiya banana. Biz sizlarni o'lib, chirib turpoq bo'lib ketganlardan keyin qayta tiriltiramiz desak, ishonmayapsizlarmi dedi Alloh. Sizlarni tiritilishlik emas, faqatgina tiriltirib qo'yish emas, barmog'inglarning uchidagi izinglarda ham o'zi o'rni gap kelib qo'yamiz dedi. 19-asrning ikkinchi yarmida kriminalistika fani rivojlangandan keyin aniqlandi, odamda barmog'inizni bir-biriga o'xshamasligi. 1,5 yil burun bunaqa bir diqqat qayerdan aytilindi? Bunaqa puxtalik qachon aytildi? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'qishni, yozishni bilmagan bo'lsa, ha, demak bu Allohning kitobi ekan degan Qur'onga bo'lgan muhabbatingiz yana oshadi. Shundaymi? Sizni qalbingiz yumshab, dahshatga tushyapti Allohdan qo'rquvdan. Yana bitta odamga baribir o'tiribdi. Marajal bahrayni yaltaqiyan baynahuma barzahun la yabghiyan. Ikkita suv keladi, biri shirin, biri sho'r, urushadi, lekin o'rtasida ko'rinmaydigan to'siq bor, aralashmaydi. Hatto o'sha g'arb olamidagi katta bir dengizchi olim buni ko'rib iymon keltirib yoribdi. Xuddi shu oyatda bittasiga odamga o'qib bersangiz, unga temperaturasi ko'tarilmaydi ham, tushmaydi ham. Unga baribir. Nimaga bu kitob hammaga bir xil ta'sir qilmayapti? Aytasizda, "Va, shu mo'jizani odamlar ko'rsa nima bo'lar ekan? Hammasi iymon yo'q akalar. Alloh hidoyat qilganlar iymon keltiradi." Bu kitobda Alloh taolo aytayaptiki, bu shunday kitobki, shubha yo'q buning ichida va taqvodorlar uchun hidoyat deydi. Boya aytdim sizlarga. Tabibni talablarini bajarasiz, dorini iste'mol qilishidan burungi aytgan talablarni bajarasiz, ini dori kor qiladi. Alloh taolo aytayapti, "Hudan lil muttaqin." Bu kitob hammaga emas, taqvodorlarga chiroyli yo'lni ko'rsatadi deydi. Kim Qur'ondan to'g'ri yo'lda o'rganib yashaydi? Kim Qur'on bilan chiroyli bir hayotini bir bezaydi? Muttaqinlar deydi. Demak, hammaga u oyatni o'qib bersangiz ham siz ta'sirlanganiga ta'sirlana olmas ekan. Agar u kishida taqvo degan sifat bo'lmasa. Bu oyatlarda Qur'oni Karimda birinchi o'rinda keltirilganligi, mana kitob tartib qilinganda Baqara surasi birinchi kelishligi va xususan mana shu Qur'ondagi eng katta sura bo'lgan Baqara surasidagi birinchi mana shu 5 yoki 6 ta oyatni nimaga birinchi o'rinda kelganligini bir fahm qilaylik. Bu kitobni o'qishdan avval deyapti, insonlar qaranglar. Bu kitob sizlarga asqatishini xohlasanglar, hayotingizda tuzatishini xohlasanglar, avval sizlarda 1, 2, 3 sifat bo'lish kerak. Ini kitob sizlarga asqatadi deyapti. Alloh Qur'onda manaqa degan, Alloh Qur'onda manaqa degan desangiz, bir odam buni tasdiqlamayapti. Nima deyapti? Shunday mazmun oyatlar borki, sutxo'rlikni kasb qilgan odamlar o'zlariga Alloh va Rasulidan urushni halol qilyapti deydi. Musulmon odam biladiki, sutxo'rlikka qo'l urgan odam, bergan ham, olgan ham xor bo'ladi. U aniq xor bo'lishligi, ikkilanmaydi, shunday emasmi? Endi xuddi shu oyatda ana shu deylik kitobga iymon keltirmayotgan yoki qalbi Alloh tomonga yotmagan odamga gapirsangiz, xoromayapti, normal yuribdi deydi. Falonchi, po'kinchi deydi, yegani oldida yemagani. Lekin ishtonning ichidan nima o'tayotganini o'zi biladi. Alloh va Rasulidan urushni o'ziga halol qilyapti deganda, boyaga aytgan Qur'on ta'sir qilayotgan odam tiyiladi bu ishdan. Boshqa odamlar u o'zi bilyapti hali sutxo'r hayot qana ketyapti. Alloh xor qilaman dedimi? Biz uni istamaymiz, qancha xor qilar ekan. U xor bo'lgani o'sha o'zi. Mana taqvodorlar uchun hidoyat deyapti Alloh taolo. Mana endi taqvodorlarning kimligini gaplashamiz. Inshaalloh 20 daqiqada shu masalalarga qilamiz. Hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'oyb. Davom etkizinglar. Yuqimuna as-solah, chunsi va mimma razaqnahum yunfiqun. Zakat emas. 3 ta sifat egalarini Alloh taolo muttaqinlar deyapti. Yana aytayapmiz, issiq suv, oyog'ingizni sovuq suvda yuvmaysiz, cho'milmaysiz deyapti.
Shu sifatlarni bajarsa, shu tarafda bajarsa, dori kor qiladi. Agar Qur'on bizga to'g'ri yo'l ko'rsatishini xohlasangiz, birodarlar, mana shu 3 ta sifat bo'lishi shart bizda. 3 ta elami. Ozu. O'zi shu birinchisini qoyim qilib olsak, birodarlar, o'zi yer yuzida bizdan baxtli odam bo'lmaydi. G'aybga ishonsa deyapti. Namoz o'qisa deyapti. Faqat o'qisa emas, qoyim qilsa deyapti. O'qish bilan qoyim qilish farqi bor. Bizda namoz Alloh taolo o'qinglar sollu degan emas, aqimu degan, qoyim qilinglar degan. Bu degani namoz nimani talab qilsa sizlardan shuni bajaringlar. Qalbinglar bilan, ruhinglar bilan, jasadinglar bilan o'qinglar deyapti. Faqat bu yotib turishlik namoz emas. Biz namoz o'qiymiz, birodarlar, ko'pchiligimiz. Qoyim qiladiganlar va Alloh rahmat qilgan bandalar ular. Biz Alloh akbar deganda esimizga keladi haqlarimiz, mushkullarimizni, problemalarni yechimlari Alloh akbar degan rasululloh nima deganlar? Namoz oxiratdan, namozga kelsang dunyodan chiqasan degan. Uchinchisi, rizq qilib bergan narsalarimizdan nima qiladi odamlarga? Infoq ihson qiladi. 3 ta sifat qarang. G'aybga ishonadi, namozda o'qiydi, qoyim qiladi va rizq qilib bergan narsa infoq ihson qiladi. 3 ga bo'linyapti shu 3 ta sifat. Birinchisi qalb bilan bo'ladi. G'aybga ishonish. Ikkinchisi jasad va qalb bilan bo'ladi. To'g'ri, jasad bilan bo'lsa ham bo'lmaydi. Uchinchisi pul bilan bo'ladi. Shu endi inson qalb, jasad, mol ekanda. Shu 3 ta sifat insonda qoyim bo'lsa, shu 3 ta sifat inson o'zida mukammal mujassamlashtirgan bo'lsa, jamlagan bo'lsa, albatta bu Qur'on nima qilar ekan? Unga yo'l ko'rsatar ekan. Masalalarda eshityapmiz, hammamiz bir xil ta'sirlanmayapmiz. Ehtimol bir xil ta'sirlanayotgandirmiz. Men nima deb o'tiramiz u? Hammamiz. Lekin ko'chaga chiqqanda, burg'ulab turganda, boshimizdan bitta suv quyilganda, boyagidek eshitmaganda yuribmiz. Nimaga hayotga olib kira olmayapmiz bu Qur'onning oyatlarini deganda, mana 3 ta sifat bo'lmayapti bizda. Qur'on oyatlari bizga yo'l ko'rsatishligi uchun birinchisi g'aybga ishonishimiz kerak. G'ayb nima? G'ayb bu insonni ko'zi ko'rmaydigan narsalar. Farishtalar, mana iymonning shartlarini aytaylik. Amantu billahi, va malaikatihi, kutubihi, rusulihi, val yawmil akhir. Sharih minallohi ta'ala val. Xo'p. Mana 7 ta sharti bor deydi. Shu 7 tasiga mukammal inson qalbi bilan iymon keltirib olgan bo'lsa, bu nima bu? Iymonli mo'min deyiladi. Xo'p, qarab turinglar. Shuni maydalaymiz. Allohga iymon keltirdik. Shundaymi? Hech kimda shak-shubha yo'q. Ko'rmagan narsasiga ishonishlik bu mo'minlikning belgisi, insonlikning belgisi. Bir shunga bir tuzumda yashab ko'rdik. Otalar. O'qituvchi maktabda ruchkani ko'rsatib aytayapti. Bolalar deyapti. Ruchkani ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapmiz. Ruchka bor. Doskani ko'ryapsizlarmi? Doska bor. Melni ko'ryapsizlarmi? Bor. Allohni ko'ryapsizlarmi? Bir paytlar islomga shu bir dushmanlik bo'lganki, musulmonning og'ziga shunday svarka qilib yorib turib yomonlavergan. Deyishlikka hol berilmagan. O'zini himoya qilishlikka oyoq-qo'lini bog'lab qo'yib turib operatsiya qilib qo'ygan. O'shunda Alloh taolo bir insonni bir bolachani qalbiga shu solgan ekanki, bo'lgan ish ekan. Turgan ekanda bolalar, ruchkani ko'ryapsizlarmi degan ekan bola. Ha, ruchka bor. Doskani ko'ryapsizlarmi bolalar? Ha, doska bor. Melni ko'ryapsizlarmi? Ha. Domlani ko'ryapsizlarmi? Domlani ko'ryapmiz, domlani aqlini ko'ryapsizlarmi degan ekan. Ya'ni oddiy sodda mantiq bilan bu tushunchani noto'g'riligini isbotlab bergan ekan. Hayvon u. Itga ko'chada turgan mishqimday xo'mrib, g'udrasa tushunmaydi u. Turaveradi qarab. U nimaga ishonadi? Bunday engishib turib tosh tomoqchi bo'lgan paytida qochadi. U ko'rgan narsasiga ishonadi. Insonda hayvondan ajratadigan narsasi aqli bilan ko'rmagan narsani ham topib ishonishligida emasmi? 224 so'm ochib turibdi. Qog'oz bo'lmasligi ham mumkin to'kunda. Bo'lishi ham mumkin, lekin nima qilasiz? Qo'rqasiz. Ko'zini ko'rmagan odam ishonmasdan yo'q to'g'risa, kelinglar boshiga salomon paket kiygizib, matn chigib qo'yaylik. Ko'zi ko'rmayotgan havoda borligini
havo to'xtab qolganda his qilsin. Bu endi siyqa chiqib ketgan mavzu. Allohga ishondik ko'rmasdan. Farishtalarga ishondik, qiyomat kuni ishondik, qayta tirilishga ishondik. Kitoblarga ham ishondik, ham bitta joy, nozil joy qo'yganmizda. Yaxshilik ham, yomonlik ham shu yerda oqsaymiz birodarlar, hammamiz deyarli. Sen bilan bormaganimda balonim o'g'irlab ketmas edi. O'sha masjidga bormaganimda laboyimni sindirmas edi. Birodarlar, laboyingizni shinsini taqdir qilgan bo'lsa, garajingizda lampochka tushib ketib ham sindirib qo'yaveradi. To'g'rimi? Mana shu joyda juda ko'pchiligimiz oqsaymiz. O'shuning uchun bor yo'q Alloh taolo deyapti, Qur'on degan kitob sizlarga yo'l ko'rsatish uchun 3 ta sifat bo'lish kerak sizlar deyapti. Iymon, namoz, ihson. O'zi iymonda qarasiz bitta tochkasida qancha bir qiylanib ketyapmiz. Agar ana qilganimda mana bo'lardi. O'sha mahalda sotib olish kerak edi. Birodarlar, Alloh saqlasin. Bu iymonimizga putur yetkazib qo'yadigan narsalardan. Yaxshi ham mana qilganim, bo'lmasam ana bo'lardi. Qadarallohu ma dasha thumma fa'ala. Alloh o'zi xohlagan narsani taqdir qilib yozib qo'ydi, so'ngra shu narsa nima bo'ldi? Bo'ldi. Agar mana shu iymonda aytilgan 7 ta shartdan bittasini zo'r qalbimizga joylab olsak, qimmatlasa ham xotirjam yashaymiz birodarlar. Endi nima bo'lar ekan? Alloh aytgani bo'ladi. Burun ham Alloh aytgani bo'lgan, bir mahalla benzin 3 so'm bo'lganda mashinalar yurmay qo'ygan, akalar eslasanglar. 25 so'm bo'lsa ham yuryaptimi? Ha? Otasi o'lib qolsa, yetimlar ochlikdan o'lib qirilib ketmayaptimi? Rizqi bor ekan, yashayaptimi? Pritom normalni yashayapti, otasi o'tib ketgandan keyin. U 1,5 mingga chiqar ekan. Demak, Alloh sizga shu 1,5 minglik pulni beradi. Rizqingiz bormi? Tiraysiz? Demak, rizqingiz bor. O'shuni tushuntirasiz. Rizq xususida inshaalloh bir 3-4 kunlardan keyin xossatan mana shu rizqqa taalluqli bo'lgan bir qancha bir 8 ta yoki 10 ta vaqt bir majlisda oladigan bir darslarimiz bor. Xossatan rizq xususida, baraka xususida, xotirjamlik xususida. Buni haqida bir dolzarb mavzu. Hozir boshlamayotganimiz sababi odamlar bir joyda ko'payib, ko'proq odam foydalansin degan niyatda oq ichida surib turibmiz. Inshaalloh juda chiroyli darslar. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan. Agar shuni aniq ishonib olsak, birodarlar, xotirjamlik degan narsa iniy bo'ladi. Pul bilan bo'lmaydi, amal bilan, salomatlik bilan bo'lmaydi. Xotirjamlik degan narsa yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan degandan keyin bo'ladi. Shundaymi? Demak, mana shu mavzuda gapirsa 10 soat gapirsa bo'ladi, vallohu alam. Lekin bugun ana shu 20 minut dedik. Iymon deganda Allohga, farishtalarga, kitoblarga, payg'ambarlarga, qiyomat kuniga, yaxshilik ham yomonliklarga qayta tilishga. Shu 7 ta shartda hammasiga zo'r iymon ketaversa, o'sha hayot zo'r bo'lib qoladi. 7 xil rangda ko'rinadi hayotning rangi, kamalak rangida. Lekin ko'ra olmayapmiz biz. Ikkinchisi, namozni qoyim qilsa deyapti Alloh taolo. Xo'p, 7 tasiga ishonib oldik, zo'r oldik. Keyingisini qarab turing. Keyingisi namozni qoyim qilsa dedi. Ali roziyallohu anhu kunlarda birida bir jihodda oyog'iga nayza sayilib o'tib ketgan bo'ladi. Tortsa dod deyapti, og'riyapti, sug'urmasdan iloji yo'q. Nima qilish kerak? Namozga turganimda sug'urib olinglar dedi. Qarang, Rasul aytayapti-ku, namoz oxiratdan deyapti. Namozga kirsang, dunyoda nima qilasan? Chiqasan deyaptimi? Tahoratini qildi, Allohga quloqni qoqdi, dunyodan uzildi. Jasaddan ruh ajrab chiqib ketdi deb ekan. Oyoqdan sug'urish oldi, turardi namozda. Salom berdi, hushidan ketdi. Og'riq o'ziga keldi. Ya'ni shu narkoz beradimi bizda? O'zini unutishlik uchun, his qilmaslik uchun jasadga og'riqdi. Ularda namozi mana shunday namoz bo'lgan. Namoz oxiratdan deyapti. Namozni o'qib qo'yapmiz. Lekin qoyim qilishlikda Allohdan so'raylik. Ular namozni qoyim qilgan. Hasan ibn Ali roziyallohu anhu mana payg'ambarimizning nevaralari bo'lgan kishi tahorat olayotganda bir rangi o'zgarib olar ekan har safar.
bir rangi bir qo'rqqanda oqarib o'zgarar ekan. Sababini so'raganda, nimaga rangim o'zgarmasin? Axir hozir kimni huzuriga borib, kimni ro'parasida turishligimni o'ylab ko'ringlar-a. Allohning ro'parasida turaman-a, qanday qo'rqmaydir ekan. Gum yurib kelamiz, bir rakat ulgib qolaylik deb. Birodarlar, mayli o'sha rakatga ulgimang. Ehtimol namozga ham ulgimang, salom berishib yorsin. Lekin masjidga kirganda odobi bor, yoshlar xususan. Masjidga yugurib bo'lmaydi. Masjidga viqori bilan kirib kelishdi. O'zi burroq harakat qilish kerak edi. Ovqatni jinni tezroq yeb. Namoz oxiratdan birodarlar. Namozga kirgan odam dunyodan chiqish kerak. Ular shunday namoz o'qishgan. Mana shunday namoz bo'lsa, deyapti ikkinchi shart. Uchinchisi va mimma razaqnahum yunfiqun. Ya'ni pul jigardan bo'ladi, yo'q, xotirjam bo'lmaydi. Jigardan bo'ladi. Uchinchi Alloh taolo ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ey iymon keltirganlar, sizlarni alamli azobdan qutqaradigan bir tijoratni o'rgataymi deydi. Tu'minuna billahi va tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum va anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Alamlantiruvchi jahannamda azobidan qutqaradigan tijorat o'rgataymi deydi. Allohga iymon keltirasizlar. Molinglar va joninglar bilan Alloh yo'lida jihad qilasizlar dedi. Molni nima qilyapti Alloh? Burun aytayapti. Demak qiyin ekan. Kim infoq ihson qiladi? Faqat mu'min. Ahmoq bo'lish kerak agar mu'min bo'lmasdan ihson qilayotgan bo'lsa. Chunki mu'min ihson qilayotganda Allohning oldida olaman deydi. O'shuncha ihson qiladi u. U savdogar u. Endi umuman mol dunyosini Allohdan savob yutmay tarqatayotgan odam ahmoqlikda ayblanadi. Sadaqani, zakotni, xayr ihsonni faqat mu'min qiladi. Chunki aniq ishonadi-da g'aybga. Allohning oldida nima qiladi? Topadi. Demak, qisqacha xulosa qiladigan bo'lsak, bu Qur'on Allohning kitobi. Siz mana shu 3 ta sifat egasi bo'lmagunizcha, qalbimizda mana shu 3 ta sifat mustahkam tomir otib olmagunicha, bu kitob bizga biz xohlaganchalik yo'lni ko'rsatib bormaydi. Ko'zini ochmagan odam dunyoda ko'ra olmaganda, birodarlar, qalbimizni ko'zini ochmagunimizcha, bizda g'aybga ishonish sifati bo'lmagunicha, namozni qoyim qilish sifati bo'lmagunicha va infoq ihson sifati bo'lmagunicha biz ancha orqada xalq hisoblanamiz. Davom eting. Ulayka ala hudan min robbihim va ulayka humul muflihun. Endi o'shalar deyapti Alloh taolo. Mana shu 3 ta sifati borlar deyapti. 3 ta sifati bor. Shularga Alloh muttaqin dedi. Muttaqinlarga bu kitob yo'l ko'rsatadi. Shular deyapti. Va ulayka humul muflihun. Faqat shular to'g'ri yo'lda deydi. Dunyoda hamma nima kasb, nima tijorat qilishidan qat'iy nazar, o'zini qilayotgan ishini nima qildi? To'g'ri deb biladi. Chiziqda menday chizgan ham meni chizig'im to'g'ri deyapti. Menday chizgan ham to'g'ri deyapti, manaqa chizgan ham to'g'ri deyapti. Birodarlar, to'g'ri chizig'i bitta bo'ladi, bunday bo'ladi. Bilasizlar, ko'rgansizlar. Hammani tutgan ishi to'g'ri bo'laversa, kimniki noto'g'ri unda? Birodarlar, yagona to'g'ri yo'l Alloh taoloning yo'li. Ulayka ala hudan min robbihim. Ana shu o'shalar Parvardigorlar tomonidan hidoyat ustida yurishdi va ana shu o'shalargina faqat nima qiladi? Najot topadi deydi. Alloh taolo ana shu najot topgan, to'g'ri yo'lda bo'lgan, infoq ihson qilgan, namozni qoyim qilgan, g'aybga ishongan, muttaqin va ularga kitob yo'l ko'rsatgan bandalardan qilishni so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.